Sovuq ham tushdi bori. Ha, o'rtoq, yo'q bo'lib ketding. Yuribmiz jigar, ishlar bilan. Qatlarda yuribsan, o'rtoq? O'zimizda ishlar, bilasanmi? Yo'q, ko'rinib turibdi, o'rtoq. Bo'sh vaqt bo'lsa kelaveramiz. Ya, один kelyapti, один, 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 один. Kamroqmi? Nima qilyapti? O'rtoq, nima qilyapsan? E, adam beso'roqchi chiqqanman men. Sen nima qilib o'tiribsan soat 12da? Men senga boya aytganmidim, uyda o'tirgin deb. Tur, chiq bu yoqqa. Nima, meni ko'rmadi deb o'ylayapsanmi? Men ko'rmadi deb o'ylayapti. Assalomu Ha, alaykum. Da, assalomu alaykum. Alaykum assalom. O'rtog'im bilan aylangan chiqarim ko'chaga-da. Kimdan so'rading sen? Soat 12 bo'ldi. Nima qilib yuribsan? O'rtog'im bilan o'tirgani chiqarimda. Ada, uzr. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisan? O'zim chaqiruvdim o'rtog'imni. Nima qilib yuribsan soat 12da? Aylangani chiqdik. Mayli, soat 12 bo'ldi. Tez uyga borgin, bo'ptimi? Hop, ada. Bo'pti. Ay, bular ketdi-yu mana. Yaxshi, zo'r bo'ldi. Ha, boyvachcha, assalomu keldingizmi? Ada, Va alaykum assalom. Qayta-qayta salom beraverar ekansan sen bola. Tekin bo'lganda. She, keldingmi? Bo'ldi, og'ayni. Og'ayni. Charchama, yaxshi ro'mol, rahmat. Ahmoqlar. Senga Zo'r. hisob bermadi-da. Boyvachcha, kepsiz, kiring endi uyga.